Salam, Javon Asatullayev, APG loyihasi va bugun bizda byudjetniy, ja byudjetniy demayman, o'rta byudjetga ega bo'lgan mishkaning to'liq abzori. Ya'ni DM6 Holy S. Nima uchun S? Buni S bo'lmagan versiyasi ham bor ekan. Uni nima bilan farq qilishini albatta dasturimiz davomida bilib olishingiz mumkin. Xo'p, o'zi so'nggi yillarda mishkalarimiz teshikchalardan iborat bo'lyapti. Bu narsa albatta mishkani yengil qilish va qo'l tellamaslik uchun ko'pincha xizmat qiladi. Ammo xo'sh. Tripofobiya kasalligidan qo'rqmaydiganlar uchun mo'ljallangan mishka. Tripofobiya nima degan savol sizda tug'ilgan bo'lsa, teshikchalardan qo'rqadigan kasalmish. Shunaqa kasallar ham bor ekan. Tricking. Ko'rib turganingizdek, komplektatsiyamizda ko'p narsa yo'q. Bittagina kichkinagina bo'lgan instruksiya. O'zi instruksiyamiz ham ko'p gaplardan emas, tushunarli bo'lgan rasmchalardan iborat. O'zi instruksiya sekin mana shu formatga o'tursa ham bo'lardi. Boshqa brendlarni ham nazarda tutyapman. O'zi umuman instruksiya bugungi kundagi periferiyaga nimaga kerak? Shunchaki olinglar, QR kod qo'yinglar, qo'ygan hamma ma'lumot saytda bo'lgani yaxshiroq. Lekin borgan sari kamayib boryapti va bu yaxshi. Okay. Korobkamiz juda ham mustahkam va ichidagi qahramonimiz mishka uning ichida juda ham mustahkam joylashgan bo'ladi. Shunda hech qanaqa transportirovkada hech qanaqa shikast yetmaydi. Endi bevosita mishkani o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, mishka juda ham yengil va asimetriya shakliga ega bo'lgan, faqatgina o'ng qo'lga mo'ljallangan, USB orqali ulanadi, USB A orqali va juda ham kuchli bo'lgan sensorga ega. Ya'ni eng so'nggi rusumda bo'lgan PixArt 3389 optik sensorga ega bo'lgan igravaya yengilgina mishka. Kompyuter bilan ulanadigan kabelimiz aplyotka qilingan, ya'ni bu sifatga juda ham katta ta'sir ko'rsatadi. Bular bo'lmasga simiz chirib, yo'q bo'lib dabdala bo'lib ketmaydi. Buning ustiga ustak bu yerda kichkinagina lipuchkamiz bor. Mana bu lipuchkamizni xohlasak umuman olib tashlashimiz ham mumkin. Xohlasak qoldiramiz, xohlasak olib tashlaymiz. Marhamat. Mishkamizda 6 ta knopka mavjud va ularni hammasi har xil operatsiyalar uchun javob beradi. Bundan tashqari mishka o'zini xotirasiga ega, bu degani buni qanaqadir nastroykalarni o'zida saqlab qoldirishingiz mumkin. Demak, g'ildirakchamiz ham juda ham qulay qilingan, ayniqsa ustidagi rezinaga o'xshagan qoplamasi bu juda ham qo'lni sirpanib ketmasligi uchun xizmat ko'rsatadi va fiksatsiya ham o'yin uchun yaxshi. Joyida vrodi aylanib ketmayapti va yumshoqqina. Bu yerdagi asosiy knopkalarimizda ham hattoki teshikchalarimiz mavjud. Bu barmoqlar tellab ketmasligi uchun xizmat qiladi. Bu narsani yodimizdan chiqarmaymiz. Knopkalarimiz juda ham yaxshi ishlangan va bu yerda qanaqadir mini luftlar kuzatmadim shaxsan o'zim. Ikkala knopkamiz ham ko'k udarnikka ega bo'lgan Huano knopkalardan tashkil topgan va 20 million marta bosishga mo'ljallangan. Bu degani har kuni 8 soatdan har sekundiga bosib o'tirganingizda 3 yilgacha bosishingiz mumkin degani. Podsvetka bor, lekin qanaqa podsvetka haqida gap ketayotganini albatta bilib olishimiz kerak. Endi bilmadim mana mash ichidagi tezot etganda lampochkasi yonayotgani podsvetka deb hisoblansa, mana shu podsvetka. Mana bu RGB podsvetkamiz ichidagi mana bu yerdagi maxsus CPI va DPI holatini aniqlab beruvchi knopka orqali o'zgartiriladi va uni rangi o'sha CPI va DPI holatini aniqlab beradi sizga. Mishka ustidagi materiali matovay plastmassadan tashkil topgan va qo'l izlari, qo'l dog'lari tushish bunga qiyinroq bo'ladi, ammo tushgandan keyin ketish ham qiyin bo'ladi. Bu narsani boshqa mishkalar misolida ham ko'rganmiz, lekin yon tarafidagi ikkita knopkamiz, DPI va CPI knopkamiz soft touch plastmassadan tashkil topgan. Bu esa qorong'ida o'yin o'ynayotganingizda qaysi knopkani bosayotganingizda barmog'ingiz orqali aniqlab olishingiz uchun mo'ljallangan. Demak, mishkaning shakliga alohida to'xtalamiz. Uzunligi 129 mm. Eniga 66 mm va bo'yiga 40 mm. Agar kabelsiz hisoblaydigan bo'lsak, mishka 69 gram. Kabelimiz paracord turiga ega. Bu juda ham yumshoq degani.
Endi uni tek tarafiga murojaat qiladigan bo'lsak, 4 ta noshkachasi bor. Albatta bu kovrik yoki stol ustida silliq harakatlanish uchun. Va yuqorida aytganimizdek, o'sha PixArt 3389 sensorimiz mishkamzaning qoq markazida joylashgan. Mishkamzaning tek tarafida uncha-muncha odamning ko'zi tushmaydigan ikkita knopkachamiz bor. Bu ikkita knopkamizdan bittasi albatta tipi RGB podsvetkamizni o'chirib yoqish uchun xizmat qiladi. Chunki qorong'ida o'ynaganingizda haqiqatan ham teshikchalar orqali ko'zingizni juda ham olib qo'yishi mumkin mana bu RGB chiroqlar. Juda ham ko'zga tushadigan ekan va ikkinchi knopkamiz bu ruschasiga aytadi-yu chastota oprosa, ya'ni USB bilan bo'lgan muloqotingizni chastotasini aniqlab beradigan knopka. Ya'ni 125, 500 va 1000 Hz'ga ega bo'lgan chastota aprosani qo'llab-quvvatlaydi. Ya'ni o'sha USB bilan bo'lgan muloqot. Bu narsa bilan sizlarni boshingizni qotirib o'tirgim kelmayapti-yu. Shunchaki agar bu narsa sizga muhim bo'lsa, shu narsani bilib oling. Shu tegini o'zidan boshqarib qo'ysangiz bo'ladi. 3 rejimga o'tkazib qo'ysangiz bo'lar ekan. Rasman bu yerda RGB yoritimi yo'q. Lekin mana shu kichkinagina chiroqcha ham. Endi buni biz RGB haligi podsvetkasi deyolmaymiz, bu shunchaki indikator sifatida xizmat ko'rsatadi. Rasman bor ekan, xullas. Bormi, bor. Demak, RGB chirog'imiz juda ham yorug' yonyapti va mana bu teshikchalardan ko'zimizga tushadi, uni o'chirib qo'ysak bo'ladi. Mana bu teshikchalar ham asalariniga o'xshar ekan va bu sekret gap. O'zini firmenniy programmaning obezpecheniyasi yordamida juda ham ko'p imkoniyatlarga ega bo'lamiz. Misol uchun, programma yordamida buni 6 ta knopkasiga xohlagan funksiyasi kiritib qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni indikatorimizni 200 dan 16000 CPI gacha nastroyka qilib turib, 6 ta bo'limga bo'lib turib, 6 xil rang berib qo'ysak bo'ladi. Bundan tashqari o'zini programmasi yordamida 4 tagacha profil sazat qilsak bo'ladi, ya'ni hosil qilsak bo'ladi. O'zini standartning profilidan tashqari. Ikkinchi vkladkamizda bo'lsa, mushkamizni tezligi, kimatda boshlatgan funksiyalarimiz, visota atriva, ya'ni shu ko'tarilganingizda qanchadan keyin uzilishlarini hammasini sozlab olsangiz bo'ladi. Demak, programma obezpecheniyasi davolni intuitiv darajada amalga oshirilgan va u juda ham qulay demoqchiman. Xo'p, DM6 Holy S versiyasidan tashqari S bo'lmagan versiyasi ham bor. U yerda sensor boshqacha bo'lganligi uchun u mana u byudjetni hisoblanadi. Bu yerda bo'lsa sensor navar uchunniroq, yaxshiroq. Kichkinagina xulosa qiladigan bo'lsak, mishka mustahkam va yengil. Bu uni asosiy afzalliklardan biri. Formasi ham juda ham zo'r, o'rtacha hajmga ega bo'lgan, ammo qo'lga juda ham aliga qulay bo'lgan forma, ammo yana bir marta aytaman, faqatgina o'ng qo'lga mo'ljallangan mishka hisoblanadi bu. Knopkalar bosilishi juda ham qoniqarli, banan emas. Yana bundan tashqari 20 million marta bosishga xizmat ko'rsatib berishini ham yodimizdan chiqarmaymiz. Ustidagi soft mikro soft touchdan tashkil topgan plastmassasi ham qo'lingiz tellab ketmasligiga, bundan tashqari yana qo'lingiz tellab ketmasligiga mana bu teshikchalar ham xizmat ko'rsatadi va ortiqcha kirlar bu yerda yig'ilmasligi uchun ham xizmat ko'rsatadi. Ammo mana misol uchun ryukzakingizga solib yuradigan bo'lsangiz, bir xil kiber sportsmenlar yonida mishkasini ko'tarib yuradi. Mana shu insonlarga bilmadim, 1.5 tipli idishga solishligini maslahat beraman, chunki sumkangizning ichidagi har xil kirlar, har xil bilmadim, xullas ichiga tushib ketish ehtimoli bor va shuning uchun mana shu tomonlarni inobatga olish kerak. Agar umumiy qilib aytganda, mishka menga yoqdi. Buni o'sha mustahkamligi va yengilligi buni narxiga juda ham zo'r. O'zi so'nggi yillarda mishkaning yengilligi juda ham muhim aspekt hisoblanib kelyapti. Shuning uchun DM6 Holy S mishkasi odobrena deydi-yu. O'tdi. Yaxshi. O'zi narxiga yaxshi. Narxiga zo'r. Bunaqa segmentdagi mishka uchun juda ham yaxshi xizmat ko'rsatyapti. Demak, an'anamizga sodiq qolgan holda biz mana shu mushkani sizga sovg'a sifatida taqdim etamiz. Shartlarimiz bo'lsa, juda ham oson, ammo biroz o'zgarishlarga ega bo'ldi bu safar. Misol uchun, ushbu qolgan, ya'ni YouTube ga endi ovora bo'lmaysiz, faqatgina Instagramga podpiska, like va o'zingizning haqiqiy akkauntga ega bo'lgan 3 ta do'stingizni belgilab turib, kommentariy qoldirishingiz kerak. Va yana bitta kichkinagina bo'lgan shartimiz, men dasturimiz davomida
Bitta secret gap etib ketdim va mana shu secret gapni secretligini ham etib ketganman. Mana shu secret gapimizni topishingiz kerak, bilishingiz kerak. Darvoqa, secret gapni kommentariyaga yozib qo'ygan inson ban oladi va boshqa konkursimizda ishtirok eta olmaydi. Chunki siz birovlarga ham yutib olish va siz yutib olmaslik imkoniyatini yaratib berayotgan bo'lasiz. Biz nima uchun shartlarimizga mana shunaqa o'zgartirishlar kiritishni qaror qildik? Sababi bizni kontentlarimizni ko'rmasdan turib faqatgina videoni oxirsiga borib turib, konkurs shartlarini ko'rib turib, konkursda ishtirok etayotganlar ham ko'p. Biz xohlardikki, bizni qo'llab-quvvatlayotgan muxlislarimizga biz ham chiroyli bo'lgan sovg'alar ulashishni. Shuning uchun secret so'zni topamiz va albatta randomda chiqqaningizdan keyin mana shu secret gapni bizga yozib yuborishingiz kerak bo'ladi. Og'zaki emas, yozib. Chunki boshqalar bilib olishi kerak emas. Video qanbasa like bosamiz, komment yozamiz va obuna bo'lamiz. Sizlar bilan Javlon Asatullayev hamda APG loyihasi bo'ldi. Kelajakda ko'rishguncha.